Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlarga mashhurot esan. Hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Namangan viloyati yangi Namangan tumanidamiz. Hurmatli do'stlar, batta ko'plab muhokamaga sabab bo'lgan bir voqea bor. Tadbirkorning voqeasi Annosxon aka Didaboyev masalasida kelganmiz. Hozirgi paytda Annosxon aka Ihson uchun qurgan yoshlar mini stadionida turibmiz. Suhbatimiz jarayonida o'zlaring eshitasizlar. Mahalle idorasi bo'lmagan. Mahalle idorasi bo'lmagan. Keyin qanaqadir aralaga 3-4 ta maktabi bor, buchalik ish faoliyati bilan boradi. Uchastka bo'y mahalle idora, mahalla raisi va boshqasi. Endi shu yo'lligi uchun bir qanaqadir shu 2 qadam yurib shu narsa xayolimga kelgan. Prezident oldiga kelganingizdan keyin. Ha, prezidentni prezident kelganda bir surilib aqlaqa borganmiz, keyin o'zlari doktor bilan qo'yib yuborib, tasini deb turib, chaqirganlarda o'rin ochilganda o'zi bir qanaqadir xayolimga shu narsa kelgan. Haqiqatan bizning hududda umuman mini stadion bo'lmagan. Keyin shu mashinaqa haliga nimalar bo'lmagan, shuning uchun bir qanaqadir shuni taklif berganman. Va prezidentimiz tabassum bilan va qo'llab-quvvatlagan. Keyin prezidentimiz bo'ldi deb hozirda qalam tuman hokimimizga topshirib berdi. Ular hokimimiz yozganlar, hammasini yozib olib, yer ajratib berish masalasini ular hokimimizga zimmasiga qo'yganlar. Keyin o'sha qurilish Namangan viloyati qurilish bo'lim boshlig'iga Namangan viloyati hokimi topshirib berdi. Keyin bir haftacha shu telefonlashganmiz boshqa bo'lgan. Keyin shu qanaqadir menga tegishli fermer xo'jalik yerimdan shu o'rtasiga bog'cha qurib shunaqa holatlar bo'lgan. Hozir endi mana bugunga kelib hammasi yaxshi, viloyat hokimi o'zi chaqirdi. Chaqirib nima muammo dedi. Bir qarorni berdi. Va yana shu hokim, tuman hokimi buzib tashlagan bir yerim bor, uni qarorini berdim. Shu endi bu qurishdan maqsad mantiq narsani oydinlik kiritib olaylikda. Shuncha pul, 100 mingdan ortiq pul sarflaganman deyapsiz, to'g'rimi? Qurishdan maqsad mana nima qilmoqchisiz endi bu joyda? Buni birinchidan ko'rgan bo'lsangiz, hali endi mahalla idorasini qurdik, mahallamiz uchun. Endi o'zingiz bir kirib chiqib ko'rasizda qancha pul ketgan, o'zingiz xulosa chiqarasiz. Endi bu stadionga kelsak, bu stadionni o'zi 3 ta fuqaro bor. 3 ta fuqaroga bu narsaga o'zimni birinchidan bir qanaqadir vaqtim ham yo'q. Ko'rgan bo'lsangiz, hozir hamma kirib chiqib yuribdi. Kimdir qaramasa bu birpasda arabas chiqadi. Yo, nima qilmoqchisiz? Endi shuni sovg'a qilamiz. Sovg'a qilasiz. Ya'ni birata manfaat ko'rasizmi sovg'adan? Yo, shunday o'zlariga berasiz, o'zlari tirikchilik qiladi. Ha, tirikchilik qiladi, bo'ldi. Ha, hozir kimning nomida bu joylar? Hozir endi o'sha qaror bo'yicha o'sha mening nomim. Sizning nomingizda hujjatlashtirib berasizmi odamlarga? Ha, hozir kadastrga o'sha kadastrni qaratadigan muammo bo'lgan. Hozir endi ularga vada berdilar, endi tez kunda shu kadastr bo'lsa, kadastr hujjati bilan unaqa qilib bermaymiz. Buni foydalanish huquqi cheksiz. Cheksiz. Necha yil mana bo'lsa, yo tushundim. Agar sovg'a deyapsiz siz, sovg'a desangiz birata muhtoj oilalar mana o'zini tiklab olish uchun sovg'a qilaman deyapsiz. Ya'ni sovg'a deganda materialniy deb tushunamiz-da biz. Yo'q, unaqa material bo'lmaydi. Shunday berasiz o'zingizga. Beraman. Mashin mulki, mashinasini hammani o'zim qilganman. O'zimni, ya'ni mablag'imdan qilganman. Lekin menda bitta narsa, mashinada bir 3 kishini nima qilingan, buni shu kuni e'lon qilamiz deyilgandi kecha. Qanaqadir odam ko'p kelgandan bir vaqt bo'lmadi. Buni otamga shu spiskasini berganman. O'zlari kimga berishi, kimga nima qilishi beradi, lekin foydalanish huquqini cheksiz. Tushundingizmi? Mana hamma narsa endi o'zimga qarashli. Mana mashina ham Xitoyniki, misol Samarqandniki. Shu yerda o'zimizni sal arzonroq, lekin men 5 santimetrli 12 tonnalik eng qimmat Xitoyniki bostirganman. Lekin
Bu stadyonda hem eğer ahmet vergen buysanız Namangan'da 3'te var bunaka katta stadyon. Maç 3'üncüsü. Sabah bu prezidentke vaadı berip, uşa bir kanaka durup, başkaça kılık kuraman deyip, uşa Mahalle idaraları kimdi? Balansı, siz balansız da mı hazır gibi ayıttı? Yok. Devlet kötküzü berasın mı mahalle idarası? Devlet kötküzü berasın mı? Devlette namazı kötküzü berasın. Bence kol... Materyal ne kılık kötküzü berasın? Yok, bu ma, şu kadastır. Bu ne kadar? Korunçluydu da bana... Ben sizi doğrusu akı hapa bulmayın. Bana işlerse kesilmeydi. Şunlar sana aydınlığı kırtmak için ki 100 mi bana sarıfla prezident şuna körüp durup ne bakıp gitkenizden hani şu fikir keldi diye son kılıp diyorsunuz. Şu iç izlegini bilmek için ben. Çünkü ise maksadınızı bilmek için ben. Ne bak sebepten bu bana şu üçü hapı bu mi? Sonra geldim yani bu maksat ne bak bu geldi dağı diye ben de şuna beremen diyorsun. Maile çeksiz faydalanış hukuku bilen beremen diyorsunuz. Mahalle idarası bana kadastrı tayyor bulu yaptı diye soru mu? Bu ne kadar? Tasavvur kuleyin. Şunu prezident ile konuşup birdim bana. Kança karşılığıyla buldum. Kança karşılığıyla yenge buldum. Hazır bir halatta bilesin mi? Bunu sizge hazır mı? Gepreşim abi ne kolay aslında. Lekin mahalle idarası yam. Büyüm, büyüm benim ülkem. Menge hokimiyat bana yer deyip acırat vergeni yok. Şunu yapsın mı? Bana yerim mi, uzun mu yerimden kur dese, bana maç savolga kaytam ha. Siz hazır beliden kesip çıkıyapsınız da, halde nüme böyle yaptı. Eğer prezidentimiz topşuru vergenleri de, vlad hokimi bana yer, bana vada mıdır? Bana kur vergenleri de, bu davlat şiriçiliği asosu da bulardı. Topa doğru. Doğru. Lekin bana hazır, birinci egesini razı kıldım. İkincisini razı kıldım. Üçüncü egesi bana deyip çıkıyordu. Lekin üniyem razı kılardım. Lekin kararda yazıp koydu. Uzun suttu kararda, cinayet suttuğunu kararda. Yeri Grand Plus MCC'ye tigişli mol mülkü bile MİP'ke karatılsın deyip kazorlu evizge o koydu. Bu yerde? Bu yeri. Ha. Şimdi mangeyem karar bile beri yaptı. Şimdi neyse? Şimdi hop. Ben yer tekinge birdim degen narsa yok bir yerde olsun. Bana mülküm haması. Yani ki bana maddi nama üçün sotu agen eken site yerde siz gelip hazır, bizi hazır şunaki böyle yaptı. Hazır bana misal bir yere odaptı bir de egesi bulmuş gereğiydi. Doğru mu? Doğru. Hazır bana ikinci bozdu. Hazır üçüncüsü yani şunaki kıl yaptı. Lekin onu süt kararı doğru. O fukara ola. O şey Grand Plus MCC yani nima qilgan? Ular noqonuniy yerni sotib olgan ekan. Mana ichki ishlar jinoyat ishi qo'zg'atib tasdiqladi. Endi bunisiga kelsak, mana man manfaat aslida bu yerda birinchi o'sha prezidentimiz bilan ko'rishganda buni fikr yo'q edi, lekin ikki qadam yurganda shu xayolimga kelib, nimadir endi bir mana bir qilsam qo'shay degan maqsadda shuni gapirganman-da, gapirib turib mana hozir kurdum. Bergan va'damni munjalimda a'lo darajada bajardim deb o'ylayman. Hozircha mana narsam bu. Menga hech kim hali bir so'm bir tiyin qo'shmagan. Lekin mani maqsadim mahalla idorasini hokimiyat balansiga o'tkazib beraman. Stadionni foydalanish huquqini 3dan biri oladi. 3 kishidan 1 kishi uni otam hal qiladi o'zi. Demakki buni mana hozirgi uch kundan beri ochiq yotibdi. Mana qarang, hamma oqlat tashlab, anaqa qilib tashlabdi. Bir kishi mas'uliyatli odam kerak. Nech pul qo'yadi, nima qiladi, lekin o'zi biladi ular. Daromadi unga. Lekin hozir stadionchi mana nimasini ham to'liq bajarib ketmagan, bir 3 kunlik ishi bor dedi. Uni ham bajarib bo'lgandan keyin shu yerda ommaga, ijtimoiy tarmoqqa men o'zim e'lon qilib qo'yaman. Kimga qanaqa berildi? Lekin menga bo'lsa mana shu zidaniz. Qanaqadir hozir bugun eshigini ochib bitqazib qo'ysam yurib ketadigan holat yo'q bu yerda. Mana bizlarnida yotibdi bo'mbo'sh. Bu yerda yotibdi. Buniki biz shahardan ozgina uzoqroqda o'tiramiz. Tushundingiz-a? Haligi bir sentr joy emas. Lekin shu mahallamiz uchun endi shunaqa bir imkon bo'ldi. Endi kimga va'da berdi? Prezidentga degan joyi bor. Shuning uchun qo'ldan kelganicha qildim. Lekin hozir mani shu maqsadim. Lekin bu narsa hozir hammasi o'zimniki.
Peki. Şu indi şunu unga veremem, bunu bunga veremem. Kuşta bu. Mahallamga şu narsa kuruldu kursam. Yana bir qaltis video tarqalgan, ya'ni audio. Siz bilan tuman hokimining o'rtasidagi g'alati bir hodisa ro'y bergan deyishyapti. Bunga nima deb fikr bildirasiz? Ha, birinchisida haqiqatan hokim kafeda o'tirganda telefon qilgan. Telefon qilganda assalomu alaykum deganman. Va alaykum deganda keyin Anas degan. Mana ismim Anasxon desam so'kib ketgan. Va shuni 21 minut suhbat bo'lgan yerda 21 minutda ijtimoiy tarmoqqa qo'ymaganman. Buni hamma avoka vakillariga taqdim qilganman butun holatida. Lekin nima bo'lganda ham hokim tadbirkor bilan nima so'kinish kerak emas edi. Shuning uchun qisqa joytinimda qo'yib nima qilganman. Ikkinchi audio u masala menimcha menga begona, mening bilishimcha sababi u yerda hokimiyatni shu uzun xodimlari bir to'rttasi bir o'tirgan joyda shunaqa bo'lgan ekan, qaysidir zaps qilib olgan, shunaqa holat bo'lgan ekan. Lekin kimdir ijtimoiy tarmoqqa o'zini bir qanaqadir dushmani chiqarib qo'yib, shunaqa holat bo'lyapti. Endi men bilmadim, ichidagi dushman deb o'qisiz. Ha, ichidagi dushman. Menga uni daxli yo'q, lekin men o'zimga ham qabul qilmadim. Sababi u yerda bir aynan nima sog'liqdanmi degan joyti bor, sog'liqda meni bog'liq joytim yo'q. Shuning uchun yana bilmadim, lekin tarqaganini eshitdim. Kecha bir videoga ko'zim tushib qoldi, ya'ni topshirish jarayoningizda men bu shuncha pul sarflab, shuncha ihsonlik qilib yutmadim, aslida yutkizdim degan gaplarni bildirdingiz, ya'ni fikr bildirdingiz. Bu fikrda qanday ma'no bor? Ota-onam men uchun juda qadrli va har kuni uyga nechada borsam ham ba'zi birlarda ayrim soat 2 da borishim mumkin, ba'zi birlarda 9 da kelishim mumkin. Shu uyda menga kelishimni kutib o'tiradi. Ya'ni ko'zida bir yoshdakka shunaqa o'tiradi-da, o'lim teshlayim. Bo'lyaptimi, hal bo'ldimi? Degan bir shu mahalla binosi, ya'ni shu masala bo'yicha kutib bir izilib ketdi-da shunaqa holat bo'yicha haliga bir. Shuning uchun men bunaqa narsa bor-ku, men uchun to'g'ri rosa qiynalib qildim, lekin agar ota-onamni oldida bu narsa men uchun bir tigillik narsa. Shu siqilib ketganini ko'rib turib, o'zini ota-onam holatini ko'rib turib, o'zim ham ezilib ketdimki, ko'pchilik keldi, mana rostsa juda ko'p odam keldi. Juda ijtimoiy tarmoqlarda, hattoki hozirgacha uyimizga ham kelyapti odam. Mana bugungi kunda abitgacha odam kuzatdi uyda. Ayollar keldi, shu telefonimni yechib turib, pechalamdan o'pib kuzatib turdi, sizga rahmat deb shunaqa bir odamlar bor ekan, endi hammasi bilib turib, ko'rib turgan. Endi shuning uchun men aytdim, edi yutqizuv. Shu ota-onamni ozgina siqib qo'yganga shunaqa holatligi uchun men butun dunyoni berishga tayyorman. Bunaqa ishni kechib qo'yaman. Lekin aslida shu bir qadam kirib qo'yganman. Orqaga qaytay desam, baqida shunaqa holat. Lekin shuning uchun menga to'g'ri gap ota-onam sog'ligi. Shuning uchun men yutqazib qo'ydim deb gapirdim. Endi ko'rgan bo'lsani, ishlagan bo'lsani, mana qancha bosim, qancha narsalar bo'ldi, shuni men ko'tardim, ota-onam ko'tara olmay qoldi. Shuning uchun men shu fikrni aytdim. Prezidentga bergan va'dangizni suvdan chiqdim deb o'ylaysizmi? Albatta. Albatta chiqdim. Mana o'zingiz baho beringlar shu narsa. Endi muhabbatdan bir nima bo'lyapti-da, Ekson nimasida? Ye, Ekson beda yo'q. Prezidentimiz keldilar. Qanaqa holatda bo'lganini o'zlar biladilar. Fuqarolar hammasi biladi. Qanaqa joyga kelganini. Mana hozir ikkita palasali yo'limiz bo'ldi. Qancha obod bo'ldi. Shu obod qilishlariga men o'z hissam qo'shdim deb o'ylayman, xolos. Boshqa menda hech qanaqa nima yo'q, lekin menga xat yozasan, albomga solib, albom qilib rasmini jo'natasan deganlar, men tashab jo'natib keldim. Men va'dam bajardim. Lekin ozgina ancha qiyinchilik bilan bajardim. Mayli, kullayam o'tib ketar edi.
o'zi oldindan niyatingiz bor ekan Nasxon aka, ya'ni masjid qurish. Lekin prezident ko'rganingizdan keyin fikringiz o'zgarib qopti. Nima sabab bo'ldi shu fikringiz o'zgarib qolganida? Bundan ancha oldi bir masjid qurishga shu niyat qilib uyim ro'parasidan ozgina nima joy olganman kadastr hujjatlari bilan. Qanaqadir prezidentimiz bilan ko'rishaman ham deb o'ylamaganman. Shunaqa tezlik bilan tasodif bo'lib qoldiki, asta qo'yaverasiz. Endi shu ikki qadam bosib jarayonda shu prezidentimiz bilan ko'rishib, nima qilganda oldin bir mahallaga hissam qo'shay. Bir nimani qilib, keyingidan keyin bir ruxsat so'rayman degandagi shunaqa fikram bo'lgan. Ya'ni etap-etap, sekin boraman dedi. Dabristan chiqib masjid desam haligi bir yoqmay qolishi mumkin-da. Shuning uchun ayrim birinchi qaradim, mahallamizda shunaqa kamchiliklarni o'yladim, lekin shu narsa zarur edi. Bilasizmi, hattoki hozirgacha mana shu bir 2 yil oldingacha shu maktabimizda ham uji suv yo'q, biz bu hududda suv bo'lmagan. Shu archalarni o'zim vadovozda sug'arib, shunaqa qilib, shunaqa qiziqaman shunaqa narsalarga. Endi bir o'zim xijolat qildim. Birinchi shu masjiddan boshlaganim, lekin hamma biladi, bir 5 yil oldin ham harakat qilganman boshqa shuni quraman deb, lekin sal qiyin bo'lgan. Endi mana endi bir qayta ko'rish nasib qilsa, bu safar masjid qurib, otamning ismini qo'yaman. Naki hayotda Xudoga shukr, hamma maqsadimga erishdim deb, bu hayotda tug'ilib o'sganimdan keyin shu hamma narsani bajardim deb o'zimni hisoblayman. Mana hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Andosxon aka Didaboyev bilan suhbatimiz jarayonini o'zlaring kuzatib bordilaring. Shunday qo'li ochiq tadbirkorlar, keyin va'dasini ustidan chiqadigan insonlar albatta ko'payaversin. Andosxon aka Didaboyevni gaplarini o'zlaring eshitdilaring. Juda ko'plab to'siqlardan, juda ko'plab qiyinchiliklardan o'tib, shu prezidentga bergan va'damni sudan chiqdim deyapti. Endi bu yerda ayrim rahbarlar tomonidan bu to'siqlar qo'yilganligini ochiq aytmayapti-yu, kinoya qilib yetkazib qo'yyapti.